So'nggi yillarda mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Shahar va qishloqlarda yangi yo'llar va ko'priklar qurildi. Ta'mir talab bo'lgan ko'plab yo'llar rekonstruksiya qilindi. Tahlillarga ko'ra, 2023 yilning 9 oyi ichida tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylarida qariyb 9.2 ming yotiq chiziqlar chizilgan. 417 ta svetofor obyektlari hamda piyodalar o'tishi uchun 210 ta svetofor qurilgan. Afsuski, mazkur chora-tadbirlarga qaramasdan yo'l harakati qoidalarini buzish holatlari ortib bormoqda. Masalan, 2023 yilning o'tgan 9 oy ichida yo'l transport hodisalari soni o'tgan yilga nisbatan 2.4%ga oshgan. Eng achinarlisi, ko'p hollarda baxtsiz hodisa natijasida fuqarolarimiz tan jarohati olib, o'lim holatlari ham kuzatilyapti. Ayni muammolarni bartaraf etish maqsadida Ichki ishlar vazirligi tomonidan davlat yo'llarida ko'ngilsiz hodisalar sonini kamaytirishga qaratilgan bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Ayni jarayonda prezidentimizning 2023 yilning 23 martida qabul qilingan aholiga ma'muriy jarimalarni to'lashda qo'shimcha qulayliklar yaratish hamda sohada korrupsion omillarni bartaraf etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori muhim dasturlar amal bo'lib xizmat qilmoqda. Unga ko'ra 2023 yil 1 maydan boshlab ma'muriy huquqbuzarliklar bo'yicha qo'llanilgan jarimani ixtiyoriy to'lash tizimi soddalashtirildi. Mazkur hujjatda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyatida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bugungi kunda yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida tizimli o'rganishlar amalga oshmoqda. Shu jumladan, xodimlar tomonidan yo'l harakati qoida buzilishlari borasida bir qator reyd o'rganishlari amalga oshib, qoida buzar haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy ta'sir choralari ko'rilmoqda. Bizning asosiy maqsadimiz haydovchi yo'q fuqarolarni jarimaga tortish emas, aksincha ularni bu yo'ldan qaytarib, huquqbuzarlik profilaktikasiga qarshi kurashishdan iborat ekanligi barchamiz uchun muhim ekanligini eslatib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda mana haydovchilar orasida yo'l transport hodisalari juda ko'p uchramoqda. Bu uchun mazkur qoidabuzarlikni oldini olish uchun barcha ta'lim muassasalari, nafaqat o'qituvchilar, barchamiz bir tani jon bo'lib bunga kurashmas ekanmiz. Mana bu yildagi har bir o'zimizda ham yurtimiz, kimdir farzandlari sababsiz baxtsiz hodisa oqibati bo'libdi. To'g'ri xulosa chiqarib, o'zimizda o'sha kerakli chora-tadbirlarni belgilab, jamoamiz bilan keng o'sha mahallalarda, maktablarda bundan-da kuchli targ'ibotlarni amalga oshirishni o'zimizga maqsad vazifa qilib oldik. Xususan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mahallabay, xonadonbay va fuqarobay ishlash tizimida qator chora-tadbirlar amalga oshirildi. Viloyatdagi barcha haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar mahallalar kesimida tahlil qilinib, qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan holda ishlar tashkil etilmoqda. Tahlillarga ko'ra, viloyat hududida jami 544 ta mahallalar mavjud bo'lib, shundan 41 tasi qizil, 234 tasi sariq va 269 ta mahalla yashil mahallalar hisoblanadi. Viloyat hududida mahallabay ishlash tizimi borasida maxsus ishchi guruh tuzilib, yo'l patrul xizmati inspektorlarini kvadratlarga ajratilib, unda tuman ichki ishlar bo'limidan maxsus tezkor vakillar hamda profilaktika inspektorlari va har bir mahalla fuqarolar yig'inidagi beshlik bilan o'zaro hamkorlikda qizil mahallalarda xavfli guruhga kiruvchi qo'pol qoidabuzar haydovchilar bilan birma-bir fuqarobay tartibda profilaktik tushuntirish ishlari olib borilyapti. Bundan tashqari, huquqbuzarliklar profilaktikasi borasida mahallalarda haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar tahlil qilinib, 8 ta xavfli toifaga ajratilgan. Yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida maktabgacha ta'lim tashkilotlari, tarbiyalanuvchilari va maktab o'quvchilari o'rtasida yo'llarda, chorrahada hamda piyodalar o'tish joylarida harakatlanish asoslarini amaliy ko'rgazmali tarzda o'rgatish, ularning ongiga bolalikdan boshlab yo'l harakati intizomini singdirish ishlarini kuchaytirish belgilandi. Shu asosda bugungi kunda viloyat hududida maktabgacha ta'lim tashkilotlari va umumta'lim maktablarda tashkil qilingan yo'l harakati xavfsizligi xonalarida bolalar bilan amaliy mashg'ulotlar o'tkazib kelinyapti. Maktabda 1100 nafardan ortiq o'quvchi tahsil oladi. Maktab yo'l yoqasida, katta yo'l yoqasida joylashganligi uchun o'quvchilarimizga uydan maktabga qatnashda, maktabdan uyda qatnashda Buxoro viloyat yo'l harakati boshqarmasi tomonidan maktabda sinf xonasi, yo'l harakati sinf xonasi va yo'l harakati maydonchasi tashkil etib berildi.
Bundan biz ham ota-onalar ham o'quvchilar ham juda mamnun. Çünkü o'quvchilarga darsdan keyin yo'l harakati xavfsizligini tushuntirishda amaliy yordam beradi. Ma'lumot o'rnini aytib o'tamiz. Buxoro viloyatida 548 ta umumta'lim maktabi mavjud bo'lib, hozirda o'quvchilarni xavfsiz harakatlanish va ularga yo'llarda harakatlanish qoidalarini o'rgatish yuzasidan jami 119 ta umumta'lim maktabida namunali sinf xonalari tashkil qilindi. Ushbu sinf xonalarida bolalarni yo'l harakat qoidalariga o'rgatish yuzasidan targ'ibot ishlari doimiy ravishda olib borilmoqda. Bugun Buxoro viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga Buxoro viloyatimizda xizmat qilayotgan hamma avtomat maktab rahbarlari birgalikda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan birgalikda targ'ibot tashviqot ishlarini olib borsak va shu bilan birgalikda kadrlarni tayyorlash bo'yicha o'qituvchilarimizning malakasini oshirib, darslarni o'tib, ular bilan birgalikda mana shu sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarini oldini olish uchun o'zimizni munosib hissamizni qo'shamiz. Dar haqiqat, yo'l harakat qoidalari bu yo'l qonunlari. Ularning buzilishi fojiali oqibatlarga olib keladi. O'rnatilgan qoidalarga rioya qilinmagan yo'l harakat qatnashchilariga nisbatan jazo choralari qo'llanilishi muqarrar. Shu bilan birga jazo birinchi navbatda tarbiyaviy ahamiyatga ega, ya'ni qonun qoidani buzgan inson to'g'ri xulosaga kelib, bundan xatti-harakatlardan tiyilishi kerak. Qo'shimchasiga, agarda fuqaro jarimani o'z vaqtida to'lasa, u jarimaning qolgan qismini to'lashdan ozod qilinadi. O'z navbatida bu korrupsiyani kamaytiradi, shuningdek fuqarolarni jarimalarni o'z vaqtida to'laganliklari uchun rag'batlantiradi.